Surat. Nega sen tilsizsin? ناچار منگه قلب صورت یادگار اخششی نتفاق نشید بو ملاخت فقط زنده بار Mumlisan nechun Ya taqdirdan qilasan araz Nimaniki olgan bo'lsa tun tong qaytarmas nahot beg'araz Ko'zlarimga boqasan qilg'och Kulasan Ko'zlaringda yosh Xalqqa xalqqa tarqoq sumbul soch Zab qilgan bir juft qalam qosh Kuşlarında yok. Git. Yok. Yaşın yer, koz aç. Dünya aldı bütün özgaran mı? حسرتین شمال درگ ساچ از ترست آخ چر ساچه سین یه تکلیف اتسن اوگل سغمست دین بر کس قلاشگه چوب بولبسن کلگن بولر کل سین یه تکلیف اتسن اوگل اخلم یخشیدن باده جان اما کدی خفه بومیمن آتت ما یز برور بلا هفته دکید مایل اول میمن فهمی دستن آخر بریوله هفته دکید مایل آی دکید اما که دی اگه دی مایل اما قرمه البت مای دکید زاغم است که حاضر که گیلی g'ayarsan o'g'lim va lekin sir aslidan bo'lgin bexabar yigit bo'lib sevarsan bir qiz sevging bo'lsin bo'lsaday kirsiz garchi kunlar kunba kun yorug' bir kun dema sevgi oh esiz yigit kabi seva oz o'g'lim sevgan yorning tili bod o'g'lim Fakat hicran düşmesin başka. Bir sevgiyle bulgin çal oğlum. Her namazke bulmagin cüre. Neni cüre nedir bir kore. Ne yaşlık kurdum akıbet. Kolganını onayından sonra. Bizni yoyma olamga bo'lsin yurak go'shasi makon ertak kabi so'ylab olamga ma'lum bo'lsin unga bu doston
muhabbatning gavhar donasin o'g'irlatgan tentaklar desin har kun har kun qistab onasin ertak ertak ertaklar desin bahor shovullar anhor boshlaringda nega yo'qsan bir yana bog'da kesasan tanho to'lib to'lib yig'laysan magar boshlaringda nega yo'qsan bir yuz yuzingda g'am ko'lankasi so'zladingmi suvga tushingni adashgandek bo'ldi hammasi yaltiroq rang oldi hushingni so'zladingmi suvga tushingni jon ayading bo'lmadi vafong yor deguncha do'st ataguncha desang yaxshi aylansin opang opa deyman yor atamayman hayhot opa ayaga boyman murdor ekan yurak naqadar ba'zan tanho achchiq yig'layman qaydan chiqdi bu balo surat balolarga mubtalo surat xotirimga tushdi yigitlik kayfim oldi ajdaho surat dudoqlari yarqiroq qiladi pari desam yarashur balli shahlo ko'zlar qasdi jon ko'zlar yonarmizdan shuhuldaradi so'ldi butun ishqim bog'lari yigitlikning bahor chog'lari sen yonasan men o'rtanaman dilda qoldi hijron dog'lari sen dildorsan unga noiloj suyuk yorsan unga noiloj 2 yillik shirin umrdan qoldikmi shu kunga noiloj u yoshlikni sog'inar faqat esaliklar jon qiynar faqat yoshlikdagi muhabbat o'chmas ajal kelsa o'tinar faqat tasviringga no'noqman nochor menga qoldi surat yodgor o'xshashingni topolmayman hech bu malohat faqat senda bor hammasidan kulishing yaxshi dilkash mo'min bo'lishing yaxshi ko'ksimga bosh qo'yib suratda taslim bo'lib turishing yaxshi